Muhtaram azizlar, bugun hijriy yilimizni boshlanishi yilida turibmiz. Kuni kecha hijriy sana kirib keldi. Albatta bu Allohning katta marhamati, 1447-yil kirdi. Payg'ambarimiz alayhissalomni Makkadan Madinaga hijrat qilganlariga ham 1447 yil bo'pti mana. Mana shu mashaqqatlik safarni eslab har yili Muharram oyida biz hijratni eslaymiz, Rasulimiz hayotlarini eslaymiz. Oylar 12 oyligi hammamizga ma'lum. Alloh Qur'onda aytadiki, "A'uzu billah, inna iddata shuhur indallohi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqas samawati wal ard" deydi. Alloh taolo yer va osmonni yaratgan kunidan boshlab 12 oy qildi. Alloh yaratgan davrdan beri har yili 12 oy aylanib o'tadi. Islom dini kelgunga qadar turli taqvimlar, turli hisoblar bo'lgan, azizlar. Payg'ambarimiz alayhissalom davrlarida bunaqa hisob qilish bo'lmagan. Ungacha bilasizlar, boshqalarda o'sha milodiy sana bilan Iso alayhissalom tug'ilganini birinchi asr deb qabul qilib, o'shandan hisob qilib kelinadi. Hazrat Umar radhiyallohu anhu xalifa bo'lib turganlarida aytdilarki, bizda ham bir hisob bo'lsa, o'zimizni islomiy bir hisobimiz bo'lsa, unga qarab biz ibodatlarimizni tadorigini olsak degan ma'noda o'rtaga tashlandi. Juda ko'pchilik buni ma'qulladilar. Ba'zilar aytdilarki, bo'lmasa Rasulimiz alayhissalomni tug'ilgan kunlaridan boshlab birinchi asr deb yuritaylik dedilar. Unga unamadilar ko'pchilik. Ba'zilar aytdilarki, Rasulimiz alayhissalomni vafot etgan yilini biz bo'lmasa birinchi yil deylik, chunki milodiy yilda tug'ilgan bo'lsa Iso alayhissalomni biz endi Rasulimizni vafotlaridan qilaylik deyodilar. Ba'zi sahobalar yo'q, bu ham bo'lmaydi, chunki har yili yangi hijriy sana kirganda Rasulimizni vafotlarini eslab qalbimiz qayg'uga botadi deb unamadilar. Shundan keyin Hazrati Ali radhiyallohu anhu ularga bir taklif berdilarki, eng katta tarixiy voqea zulmatdan nurga chiqish tarixiy voqea bu hijrat voqeasi. Shuning uchun kelinglar, yil boshlanishini o'sha hijrat bo'lgan yildan qilaylik dedilar va butun sahobalar buni qabul qildilar. Demak, 622 milodiy sana bu hijrat bo'lgan sana edi. Shuni hijriy birinchi yili deb qabul qilindi. Mana shundan beri har yili Muharram oyida ushbu hijrat eslanyapti va yangi sana kirganini hisobi olib borilyapti.